Energiya resurslarini tejash va undan oqilona, xavfsiz foydalanish bugungi kunning muhim mavzusiga aylandi. Bu borada G'uzor tumanida amaliy ishlar qilindi. Tabiiy gaz ta'minotida texnologik yo'qotishlarni oldini olish borasida tumanning Mash'al mahallasida aqlli mahalla loyihasi yo'lga qo'yildi. Loyiha doirasida 583 ta xonadon ta'minoti 3 bosqichdan 2 bosqichga o'tkazilib, bosim rostlagichlar o'rnatildi. Bundan tashqari bir o'rinda 3 kilometrlik quvurlar ta'mirlanib, 281 kilometrlik qismi estetik jihatdan tartibga keltirildi. Shuningdek, 6 dona o'rta bosimli gaz taqsimlash qurilmasi demontaj qilindi. Ikkitasi yangi va zamonaviysiga almashtirildi. Bizni Qorako'l mahallasi Mash'al qishlog'ida bizni G'uzor tumani bo'yicha eng og'ir mahalla hisobida turardi. Mahallaning ichida gaz quvurlar ichki tarmoq xonadonni ichidan ketgandi. To'liq ichidagi gaz quvurlar demontaj qilinib, tashqi fasadga chiqarilib, zamonaviy masalan o'chochik hamma narsasi tashqariga chiqarilib, ekipaj tizimga to'liq 100% o'tkazildi. Maxsus uskuna va mobil laboratoriya yordamida aniqlangan 4 ta gaz sizib chiqish holatlari bartaraf etilib, gazdan xavfsiz va oqilona foydalanish borasida targ'ibot va tashviqot ishlari olib borildi. Yangilik quvur tortishda betartib joylar hammasi tartibga keltirib, bu yoqlarni olib qoldi. Ko'chaga ham chiroq bo'lib qoldi. Mana uyimizni oldida ham salgina ko'tarishib, o'zlari qilib ketishdi. Mahallada olib borilgan amaliy ishlar natijasida 264,5 ming metr kub tabiiy gaz yo'qotishlari oldi olindi. 722,2 ming metr kub tabiiy gaz dasturga yo'naltirildi. Natijada ta'minotdagi yo'qotishlar 2% ga qisqartirilib, iste'mol hajmi 10% ga iqtisod qilishga erishildi. Loyiha doirasidagi ishlar viloyat bo'ylab davom etadi.